Salom, men jigarman. Yog' va energiya moddalaringni boshqaraman. Qonni tozalayman va tanangni sog'lom qilaman. Meni asrash men hayotingni sog'lom qilish demak. Salom. Men immunitetman. Tanangni kasalliklardan himoya qilaman. Zararli mikroblarni yo'q qilaman. Salom. Men miyaman. Men fikrlaringni boshqaraman. Xotirangni saqlayman. Salom, men oshqozonman. Ovqatlaringni hazm qilaman, oziq moddalarni ajrataman va tanangga energiya yetkazaman. Meni asrash men sog'lig'ingni saqlash demak. Salom, men o'pkaman. Har nafas olishingni boshqaraman. Kislorod olib kelaman va karbonat angidrid chiqaraman. Meni asrash men sog'lig'ingni asrash demak. To'xti. Salom, men qoningman. Organlarga kislorod yetkazaman, energiya tashiyaman va immunitetni qo'llab-quvvatlayman. Salom. Men yurakman. Har kun qonini hayotingga yetkazaman. Organlarni kislorod bilan ta'minlayman va tanangni sog'lom saqlayman.